O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun, shuningdek, Oliy Yevroosiyo iqtisodiy kengashining video anjuman shaklidagi yig'ilishida ishtirok etdi. Belarus Respublikasi Prezidenti Aleksandr Lukashenko raisligida o'tgan tadbirda Oliy Yevroosiyo iqtisodiy kengashining faxriy raisi, Qozog'iston Respublikasining birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev, Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putin, Qozog'iston Respublikasi Prezidenti Qasim-Jomart Tokayev, Qirg'iz Respublikasi prezidenti vazifasini bajaruvchi Talant Mamitov va Armaniston Respublikasi bosh vaziri Nikol Pashinyan ishtirok etdi. Bundan tashqari uchrashuvda Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi huzuridagi kuzatuvchi davlat rahbari sifatida Moldova Respublikasi prezidenti Igor Dodon hamda taklif etilgan Kuba Respublikasi prezidenti Miguel Dias-Kanel Bermudes qatnashdi. Sammit kun tartibiga muvofiq O'zbekiston Respublikasiga Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi huzuridagi kuzatuvchi davlat maqomini berish masalasi ko'rib chiqildi. Shuningdek, birlashma doirasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada rivojlantirishning dolzarb jihatlari muhokama qilindi. Prezident Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida O'zbekistonning kuzatuvchi maqomini olish to'g'risidagi murojaati qo'llab-quvvatlangani uchun samimiy minnatdorlik bildirib, Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqining xalqaro nufuzi tobora ortib borayotgani, tashkilotning xorijiy mamlakatlar bilan amaliy hamkorlik geografiyasi keng ekanini alohida ta'kidladi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng miqyosli ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning bugungi muhim bosqichida O'zbekiston barcha xalqaro sheriklar bilan savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikni izchil kengaytirib borish, shu jumladan Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan muloqotni rivojlantirish tarafdori ekani qayd etildi. Bu quyidagi muhim omillar bilan izohlanadi. Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi mamlakatlari eng avvalo O'zbekistonning asosiy tabiiy savdo sheriklaridir. Keyingi yillarda yurtimizning tashkilot davlatlari bilan tovar ayirboshlash hajmi 2 barobar ortdi. Mamlakatlarimiz iqtisodiyotlari ko'p jihatdan bir-birini to'ldirib turadi. Turli tarmoqlarda samarali kooperatsiya va 1000dan ortiq qo'shma korxonalar faoliyati yo'lga qo'yilgani bundan dalolatdir. O'zbekiston va Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo davlatlarning transport kommunikatsiyalari va infratuzilmasi chuqur integratsiyalashgan va o'zaro yaqindan bog'langan. Bundan tashqari, keng Yevroosiyo mintaqasi doirasidagi o'zaro manfaatli munosabatlarga mehnat resurslarining yuqori darajadagi mobilligi xosdir. Davlatimiz rahbari mamlakatlarimiz iqtisodiyotlarining ulkan salohiyatidan to'liq hajmda foydalanish, savdo munosabatlaridagi to'siq va g'ovlarni birgalikda bartaraf etish, o'zaro sa'y harakatlar bilan yangi bozorlarni shakllantirishga chaqirdi. O'zbekiston sanoat kooperatsiyasini kengaytirish, ilg'or tajriba va innovatsion yondashuvlar asosida qo'shilgan qiymat yaratishning barqaror zanjirlarini shakllantirishdan manfaatdor ekani ta'kidlandi. Transport va tranzit sohasida o'zaro muvofiqlashgan yondashuvlarni ishlab chiqish muhimligiga alohida e'tibor qaratildi. Bu esa transport yo'laklarini yanada faol ishga solish, ularning raqobatbardoshligi va quvvatini salmoqli darajada oshirishga yordam beradi. Mehnat migratsiyasi sohasida yaqindan hamkorlik qilish muhim ahamiyatga ega ekani ta'kidlandi. Bu aholi bandligi bilan bog'liq ko'plab dolzarb masalalarni hal qilish hamda ishtirokchi davlatlar iqtisodiyotlarining malakali mutaxassislarga tobora ortib borayotgan ehtiyojini ta'minlashga xizmat qiladi. Yuqorida qayd etilgan barcha omillar mamlakatimizning Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan kuzatuvchi davlat maqomida hamkorlik qilishi to'g'risidagi taklif O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi tomonidan ma'qullanishi uchun asos bo'ldi. Ta'kidlanganidek, bu amaliy va ko'p qirrali munosabatlarning sifat jihatidan yangi bosqichga chiqish, tashkilot doirasida ro'y berayotgan muhim jarayonlarni yanada chuqur va aniq tushunish imkonini beradi. Davlatimiz rahbari so'zining yakunida bunday sheriklikni rivojlantirish mamlakatlarimizning milliy manfaatlariga javob berishi, teng huquqlilik, o'zaro foyda va manfaatlarni hisobga olish prinsiplariga asoslangan bo'lishi lozimligini alohida ta'kidladi. Oliy Yevroosiyo iqtisodiy kengashining yig'ilishi yakunida Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo mamlakatlar yetakchilari O'zbekiston Respublikasiga tashkilot huzuridagi kuzatuvchi davlat maqomini berish to'g'risida bir ovozdan qaror qabul qildilar. Bugun O'zbekiston tashqi siyosatida muhim voqea yuz berdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi sammitida ishtirok etdilar. O'z nutqida prezidentimiz ishtirokchilarga mamlakatimizda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar to'g'risida qisqacha axborot berdilar. Shu bilan birga prezidentimiz Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi mamlakatlari O'zbekistonning asosiy tabiiy savdo iqtisodiy hamkorlari ekanligini ta'kidlab o'tdilar. Darhaqiqat, yil sayin savdo-sotiq darajasi mamlakatlarimiz o'rtasida oshib bormoqda. Transport kommunikatsiya aloqalari mustahkamlanib, investitsiyaviy hamkorligimiz kuchaymoqda. Ushbu davlatlararo ittifoq ishtirokchilarini
o'z fuqarolarining turmush darajasini yaxshilashga qaratilgan umumiy manfaat birlashtiradi. Ta'kidlashimiz joiz, prezidentimizning shu yil yanvar oyida mamlakat parlamentiga qilgan murojaatlaridan so'ng biz O'zbekiston va Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi o'rtasidagi hamkorlik masalasida katta ishlarni amalga oshirdik. Olimlar, mahalliy va xorijiy ekspertlar hamda mamlakat aholisining fikrlarini har tomonlama o'rganish va chuqur tahlil qilish asosida parlamentimiz Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan kuzatuvchi davlat maqomida hamkorlik qilishga qaror qildi. Va bugun Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi sammitida uning ishtirokchilari tomonidan O'zbekistonga kuzatuvchi mamlakat maqomi berildi. Bu prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganlaridek, mamlakatimizga muloqot va amaliy hamkorlik qilishning sifat jihatdan yangi bosqichiga chiqish, ushbu birlashma doirasida shiddat bilan kechayotgan jarayonlarni chuqurroq va yaxshiroq tushunish imkoniyatini beradi. Umuman olganda, O'zbekistonning kuzatuvchi sifatida ishtirok etishi quyidagi imkoniyatlarni beradi. Mamlakatimizning bundan buyon iqtisodiy taraqqiyoti uchun taklif va tavsiyalar ishlab chiqish. Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi ishtirokchisi mamlakatlari bilan savdo-iqtisodiy hamkorlikni kuchaytirish, tashqi iqtisodiy hamkorlik sohasidagi normativ huquqiy bazani takomillashtirish, ishtirokchi mamlakatlarning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga oid ijobiy tajribalar bilan almashish. Va prezidentimiz bularning barchasi O'zbekistonning milliy manfaatlarini hisobga olgan holda amalga oshirilishini, tenglik va o'zaro manfaat tamoyillariga asoslanishini ta'kidlab o'tdilar. Birinchidan, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kiruvchi mamlakatlar O'zbekiston Respublikasining asosiy savdo hamkorlari bo'lib hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasidan eksport qilinayotgan tayyor mahsulotlar 50% Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga eksport qilinadi. Ayrim tovar pozitsiyalari bo'yicha buning ulushi 80%gacha boradi. Shu mamlakatlar bilan, ya'ni savdo aloqalarimiz 4 yilda 75%ga ko'paydi. Ikkinchidan, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kiruvchi mamlakatlarda milliy iqtisodiyotlari o'zaro bir-birini to'ldiruvchi bo'lib hisoblanadi. Sanoat kooperatsiyasi haqida masala o'z-o'zidan tug'iladi. Biz shu kungacha agar O'zbekiston iqtisodiyotini yoki Qozog'iston yoki Rossiya iqtisodiyotini bir rivojlanishini ko'radigan bo'lsak, oxirgi ayniqsa 4 yilda qo'shma korxonalar soni keskin ko'paydi, o'zaro investitsiyalar soni ko'paydi. Shuning uchun ham sanoat korxonalari orasida ishlab chiqarish zanjirini tashkil qilishga bo'lgan ehtiyoj tobora kuchayib boryapti. O'zbekiston borgan sayin jahon iqtisodiyotini bir ajralmas bir qismiga aylanib boryapti. Raqobat bardosh bo'lish uchun avvalambor mana shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida mavjud bo'lgan standartlar, karantin talablari, veterinariya talablari va boshqa nosavdo talablariga ham O'zbekiston milliy iqtisodiyotini moslashtirish kuzatuvchi bo'lib kirishimizda sabablardan yana bittasi bo'lib hisoblanadi. O'zbekiston geografik joylashuvi nuqtai nazaridan dengizga chiqmaydi va bizni qo'shnilarimiz ham dengizga chiqmaydi. Bizdan uzoq mamlakatlarga eksport bo'ladigan va uzoq mamlakatlardan import bo'ladigan mahsulotlarning 80% mana shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lgan mamlakatlar hududidan o'tib keladi. Bu temir yo'lmi, avtomobil yo'lmi, buni farqi yo'q. Yana bir masala bu mehnat migratsiyasi. Masalan, O'zbekistondan ham bizda vatandoshlarimiz masalan Rossiyada yoki boshqa mamlakatlarda ishlab kelyaptilar. Demak, mana shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lgan Rossiyani olib qaraydigan bo'lsak, Rossiyada bizdan borib ishlayotgan migrantlarimizni haq-huquqlarini himoya qilish, ularga shart-sharoit yaratish, ularni ijtimoiy himoya qilish nuqtai nazaridan ham mana shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kuzatuvchi bo'lib kirishimizni sabablarini tushuntirib beradi. Mana shu 5 ta asosiy sabab nima uchun biz kuzatuvchi bo'lib kiryapmiz degan savolga javob beradi. Bu kuzatuvchi bo'lib kirish bizga hech qanday majburiyat yuklamaydi. Prezidentimiz bugun ta'kidlaganlaridek O'zbekiston Respublikasining Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida kuzatuvchi maqomiga bo'lishi mamlakatlarimiz o'rtasida mehnat resurslarining mobilligini oshirishga va rivojlantirishga katta imkoniyatlar yaratadi.
chunki mana Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq davlatlarida, ayniqsa Rossiya Federatsiyasida, Qozog'iston Respublikasida bizning malakali mutaxassislarga talab ortib bormoqda. Bizda esa mehnat resurslari mavjud. Ana shu nuqtai nazardan shu davlatlar bozorida ishlayotgan minglab mutaxassis fuqarolarimizning mehnat sharoitini yaxshilashga bizga katta imkoniyatlar yaratiladi. Xususan mana Yevrosiyo iqtisod ittifoqida juda ko'p mehnat migratsiyasini rivojlantirish bo'yicha yig'ilishlar, tadbirlar bo'lib o'tadi. Yevrosiyo iqtisodiy komissiya tarkibida mehnat migratsiyasi departamenti mavjud. Ana shu yig'ilishlar, tadbirlarda biz ham kuzatuvchi sifatida ishtirok etamiz va ana shu yig'ilishlarda o'sha davlatlarda ishlayotgan fuqarolarimizning mehnat sharoitini yaxshilash, ular uchun qo'shimcha qulaylik yaratish masalasini biz endi ko'tara olamiz. Xususan Rossiya Federatsiyasi bilan mana bizning fuqarolarda mehnat migratsiyasi hisobiga turmasdan bo'lish paytini ko'paytirish 7 kundan 15 kungacha o'sha Rossiya Federatsiyasi mehnat bozorida ishlash huquqini beruvchi patentlar berish jarayonini O'zbekistonga olib o'tish bo'yicha muzokaralarni yakunlash bo'yicha katta imkoniyatlar yaratiladi. Bundan tashqari biz Rossiya Qozog'iston Respublikasi ish beruvchilari bilan malakali kadrlarni O'zbekistonda tayyorlash, ularni kasbga o'qitish, tillarga o'qitish bo'yicha hamkorlik kuchaytirish uchun imkon yaratiladi. Standartlashtirish sohasini olsak agar, texnik jihatdan tartibga solish yo'nalishida Yevrosiyo ittifoqining talablari bu Yevropa mamlakatlar talablari bilan uyg'unlashgan, jahon savdo tashkiloti talablari bilan mos keladigan Yevrosiyo ittifoqining texnik jihatdan tartibga solish tizimi mavjud. Mana shu tizim tobora rivojlantirib, tobora takomillashib boryapti. Demak, mana shu kuzatuvchi maqomida Yevrosiyo ittifoqi tizimini biz chuqur tahlil qilishimiz, bu bugungi shu joriy qilingan Yevrosiyo ittifoqidagi talablarni O'zbekistonga yaxshi shu yutuqlarini o'zimizga joriy qilishni boshlashimiz ham ko'rinib turibdiki, bizni ishlab chiqaruvchilarimizning manfaati, ishlab chiqaruvchilarimizni eksport bozorining ochilishiga xizmat qiladi. Demak, bu yerda kuzatuvchi maqomi sifatida biz korxonalarimizga bozorga kirib borish uchun sifatli mahsulot ishlab chiqarish uchun tayyorgarlik ko'rish uchun bizda butun barcha imkoniyat yaratiladi. Biz bugungi kunda O'zbekistonda qo'llanayotgan davlat standartlarimizni xalqaro normalarga uyg'unlashtirish jarayonini yanada ham tezlashtiradi. Bu ishlab chiqaruvchilarimizga tezroq xalqaro talablar asosida mahsulot ishlab chiqarishni yanada ham ko'paytirishga bugungi kunda ishlab chiqarish korxonalarimiz xalqaro me'yorlarda ishlab chiqaryapti, lekin yanada ham uni hajmini, turini, mahsulotlar turini ko'paytirishga xizmat qiladigan mana shu xalqaro standartlar, texnik jihatdan tartibga solish, texnik reglamentlarini bevosita bizda shuni oldindan joriy qilish uchun imkoniyat yaratadi. Buning uchun albatta o'rganib, texnik reglamentlar standartlarini olib, O'zbekistondagi ishlab chiqaruvchilar manfaatiga mos keladigan qilib, buni o'tish davri bo'ladi, standartlarga moslashish. Mana shu o'tish davrlarini ham ishlab chiqaruvchilarimizga imkon beradiki, tayyorgarlik ko'rib olishga.